Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sport ishqibozlari. O'zbekiston Milliy telekompaniyasi Sport telekanali e'tiboringizga poytaxtimizda joylashgan Jar Sport majmuasida bo'lib o'tayotgan professional boks kechasidan translyatsiyani boshlaydi. Bir qancha yosh iqtidor egalari qo'shimchasiga tajribali va sobiq o'sha havaskor boksda nom taratgan sportchilar o'rtasidagi mana shu professional boks kechasini sizlar bilan birgalikda kuzatish imkoniyatiga egamiz. Demak, boshladik. Qizil burchakda Elbek Choriyev, Toshkent shahridan, uning raqibi Hikmatilla Abdusoliyev Toshkent viloyatidan. Bizga Abdusoliyev namoyish etilmoqda. Referi Obidjon Zokirov. Bu esa Elbek Choriyev, Ruslan Dadaxanov shogirdi. Xotirjam Dadaxanov har doim o'z sportchilari mana shunday ringga kuzatib qo'yishadi. Debyutant ikkalasi ham do'stlar, ikkalasi ham professional ringdagi o'zining dastlabki jangini o'tkazishadi. Ko'ramiz, yengil vazn toifasi 52 kilogramm. Mana shu yosh bolakaylarni biroz hayajon bilan, katta ehtimol bilan jang o'tkazishini kuzatib boramiz. Ko'pincha pala-partishroq jang bo'ladi bunday debyutantlarda. Ham debyutant, ham o'zlari ham, misol uchun havaskor, maktabni ko'rmagan bokschilar anchagina dadil boshlayapti. Elbek Choriyev qisqa masofa o'ng qo'l zarbasi o'tyapti, mo'ljalga boryapti. Qo'llari ustidan hozir harakat qilib ko'rdi, ikkinchi marotaba. Va darhol Dadaxonovdan tanbeh. Yana yaqin masofaga kirib borishga harakat qilmoqda. Chalg'itgan holda albatta raqib. O'tkazyapti chap qo'l zarbasini. Raqib ham Abdusoliyev hozir chap qo'l avval keyin o'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbasini amalga oshirdi. Yaxshi kombinatsiya takrorlayapti o'sha kombinatsiyasini. O'tdi zarbasi va buni o'zi ham sezdi, oldinga qarab borishga urinib ko'rdi. Himoya joyda. O'tdi o'ng qo'l, ikkinchisi ham o'ng qo'l zarba Choriyevdan. Raqib javob qaytarishga harakat qilib ko'rdi, uddasidan chiqa olmadi. Masofani qisqartirib zarba yo'llash kerak ekanligini tushuntiryapti Dadaxanov Choriyevga. Havoda qolib ketmasligi uchun. Yana tanbeh beryapti Dadaxanov. Yaqinroq deyapti va bu o'tyapti. Hozir chap qo'l. Qisqa masofa zarba o'ti, raqib buni his qildi. Yana ikkilik zarbasi. Qilganligini sezib turibmiz. Mana o'ng qo'l qisqa masofa, yana o'ng shu masofani qisqartirgandan so'ng u o'tyapti zarbalar, amalga oshyapti. Rashid Abdurahimov supervayzor. Yaxshigina zarba o'tgandan so'ng ketma-ket hujumda davom etayotgan shu o'ng qo'l oddiygina masofani qisqartirib aniq zarba yo'llayapti. Negadir Hikmatilla Abdusoliyev qo'llari anchagina pastga tushgan holda qabul qilyapti mana shu zarbalarni. Chap berayotgani yo'q. Qanday og'ib ketyapti va qo'llar pastda. Oson nishon ochig'i boksda bu. Zarba yo'llayapti va zarba hududida qolib ketyapti. Qarama-qarshi zarba yana aniq amalga oshirishga muvaffaq bo'lyapti Elbek Choriyev. Yana o'ng qo'l. Qisqa masofa endi ikkilik zarbasini o'tkazishga muvaffaq bo'lyapti. Chap qo'l yondirilgan zarba, o'ng qo'l, chap qo'l, katta o'ng qo'l. Taktik jihatdan barchasini to'g'ri bajargan holda hozir raqibini biroz murakkabroq, qiyinroq holatga solib qo'yapti. Referi diqqat bilan qarash kerak bunday vaziyatda. Shubhasiz aylanib ketyapti endi. Ancha kuch yo'qotgan, ancha ko'p zarba o'tkazib yuborgan. Jab. Yana qarama-qarshi zarba, ikkinchisi. Va bo'ldi. Raund yakuniga yetdi. Endi teng kurashlar ostida boshlashdi raund avvalini, ammo bu yog'i anchagina qiyin kechdi. Ko'k burchakdagi sportchi uchun anchagina, Hikmatilla Abdusoliyev uchun. Jam ehtirosga bermaydi. Kamdan kam deydi ko'ramiz.
Ha, Elbek Choriyev ham hali ancha mana shu harakatlarini tepaga keltirish kerak, moslash kerak ringga. Ammo ishonch bilan harakat qilyapti, eng muhimi shu. Topayapti yo'lini, qanday raqibga zarba yo'llashni, qanday uni tutib olishni. Va mana o'sha harakat, erkinlik boshlandi endi. Choriyevning harakatlarida raqib pala-parcha oldinga tashlanyapti-yu, ammo farqi yo'q bo'lyapti endi. E'tibor qating. Taktik jihat ishlayapti, ishlashni boshlashdi. Mushlash emas, ishlashni boshlayapti. Erkin oyoq harakatlari ham bir joyda turib qolayotgani yo'q va ketyapti. Abdusaliyev eng muhim jihat qo'lni baland ko'tarishni boshladi. Jihatni sevdi. Og'dirishga muvaffaq bo'lyapti. Birinchi raund baribir ringni his qilib olish uchun kerak-da sportchilarga. Ishonchi oshgani ana undan so'ng davom etadi. O'ng qo'l qisqa masofa, o'ng qo'l yana qisqa masofa o'tyapti zarba. Murakkab holat hozir Hikmatil Abdusoliyev. Murakkab sezilyapti. Uppercut zarbasi, jab, o'ng qo'l yana jab ishlashni boshladi. Kombinatsiyalar amalga oshaveradi. O'xshayveradi deydi-ku xalq tilida. O'zi-o'zidan chiqaveradi ana shunday vaziyatda. Kombinatsiyani o'ng qo'l zarba, chap qo'l jigariga aniq zarba oxirida. Hali men uchun birorta zarba birinchi qavatga bergani yo'q, ya'ni jigariga yoki qorin qismiga, qorniga. Mana endi birinchi zarba jigariga murakkab holatga solib qo'yapti. Abdusoliyevning o'zi shundoq ham ko'p zarba o'tkazib biroz toliqib qolgan edi. Bo'ldi. Tajribali referi barchasini ko'rib turibdi, barchasini o'qiyapti, jang yakuniga yetyapti. Elbek ikkinchi Choriyevning raunddagi texnik nokaut bilan debyuti muvaffaqiyatli chiqdi. o'zining debyut jangidagi g'alabasini qayd etib qo'ygan sportchimizni olqishlab qo'yamiz. Texnik nokaut bilan o'zining g'alabasini nishonlayapti. Qizil burchak raqibida Elbek Choriyev Toshkent shahridan ushbu jangda muvaffaqiyatga erishmoqda, g'alaba qozonmoqda. Albatta ustozi Ruslan Dadaxonovning oldiga boradi. Ismoil Shamsimetov, Yon hakamlar Rustam Abdurasulov, Zohid Kamilov, Suhrob Rajabov. O'sha oxirgi vaziyat va jigar. Kilogramm vaznda